Amerika manzaralari telejurnali, Amerika siyosati va hayoti, Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Telejurnalimiz davom etadi. Bu mamlakatda salkam 500,000 odam uysiz. Shularning choragi bolalar. So'nggi yillarda Amerika bo'ylab uysizlar soni kamaygan bo'lsa-da, ko'plab shtat va yirik shaharlarda manzara ayanchli. Los-Anjeles shahri markazidagi 50 kvartaldan iborat Skid Row rayoni bir asrdan beri uysizlik timsolidir. Shaharni Amerika uysizlari poytaxti deb ham atashadi. Skid Row'dagilar muammoga yechim ko'rmaydi. Uni hal qilib bo'lmaydi, aslo. Rayonga atom bombasi tashlab hammani portlatib yuborishsa balki hal bo'lar. Yordam tashkilotlari va ko'ngillilar umidsiz vaziyatda yordam berishga harakat qilyapti. Skid Row is an absolute disaster. In fact, it's the worst man-made disaster. Skid Row ayanchli ahvolda. Amerikada inson qo'li bilan shunday ahvolga keltirilgan eng rasvo joy. Zo'ravonlik, tartibsizlik kuchaygan. Ko'chalarimizda o'layotgan bezarar bu insonlarga yurakni kengroq qilaylik. Ayrim odamlar hamisha uysiz bo'lgan, boshqalar esa ishidan ayrilgach yoki daromadi kamaygach uy uchun to'lolmay uysizlar safiga qo'shilgan. Salkam 50 ming nafari urush faxriylari yoki sobiq askarlar. Men xizmat qilgan paytimda bunday muammoga yo'liqmaganman. Xizmatdan so'ng ish topish oson edi. Keyin boshimga kulfat tushdi. Hukumat esa odamlarga g'amxo'rlik qilmaydi, faxriylarga ham. Los-Anjeles va uning atrofidagi rayonlarda uysizlar eng ko'p bo'lsa-da, Nyu-York, San-Fransisko, Dallas va poytaxt Washington ham bu borada qolishgani yo'q. 2013-yildan 2014-yilga qadar 36 shtatda uysizlar kamaygani, Massachusetts, New Hampshire va New Mexico shtatlarida esa ko'paygani rasman qayd etildi. Bunga turar joyning qimmat ekani asosiy sabab sifatida ko'rsatilmoqda. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.